Ну, как всегда, оливье, селедку под шубой, крабовые. Ну, еще какие-то новые салаты посмотрю. Но эти традиционные, конечно, буду готовить. Обязательно. Наверное, холодец. Yangi yil dasturxoniga baliq, jigar, norin. Из блюд вы имеете в виду? Как обычно. Оливье, винегрет. Сельдь под шубой. Yangi yilda man judayam tayyorgarlik chiroyli ko'raman. Masalan, yaxshi ovqat, salatlar, oilaviy yangi yil kutaman, xudo xohlasa. Оливье. Значит, с этого начнем, потом селедку под шубой и холодец. Шоколадный торт я хочу приготовить. С меня все. Готовить я не умею, но, скорее всего, мы пойдем в гости к моей тете и будем встречать у нее. Оливье, salat. Bo'ldi. Qolganini bilmayman. Qolganini uydagilar biladi. Har doimgidek olivye, osh, shashlik. Hozircha shular. Keyin qo'shilib ketaveradi. Mevalar, boshqa narsalar. Shirinliklar har xil. Медовый, paxlava, somsa, norin. Bo'ldi. Shu холодец. Hali o'ylab ko'rmadik. Har doimgidek, manimcha, salatlar, chiroyli bir taom, chiroyli tort.